Assalomu alaykum hurmatli obunachilari, bizni kuzatib turgan insonlar. Mana doktor Zarilov klinikasi, sog'lom turmush klinikasi. 26 may 2023 yil bizdagi bemorlar. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum, men Xorazmdan o'g'il oyman. Biz 1.5 yil oldu kelamiz sog'lom turmush klinikasiga. Mikrosefaliya bilan kasallanganmiz. Üstümüzde Xorazmda davolanganmiz, lekin yaxshi natija olmaganmiz tufayli YouTube kanalda ko'rib doktor Jalilovni mashu yerga keldik. Hozir yaxshi, bosh o'syapti. Bellarini tutib yaxshi yurib qoldi hozir. Oldin qanday holatda edi? Oldin belini tutmasdi, o'tirishni ham bilmasdi. Birinchi kelganimizda o'tirib qoldi, ikkinchi kelganimizda imaklab qoldi. Hozir uni yuryapti o'zi. Yuryapti, yaxshi. Hozir natijalar yaxshi. Hozir davolanganingiz qancha bo'ldi? 4-chi marta kelishimiz. 4-chi marta kelishingiz. 1.5 yil oldin kelganmiz. Klinikamiz sharoitlari sizga qanday bo'lyapti? Manzur bo'lyaptimi? Albatta, sharoitlar yaxshi. Doktorlar muomalalari ham juda yaxshi. Sharoitlari yoqyapti. Yoqyapti, yaxshi. Yaxshi. Demak, sezilarli darajada o'g'lingizda o'zgarishlar bo'lyapti. Juda yaxshi. Yaxshi. Rahmat hammaga YouTube kanalimizga obuna bo'lish va like bosishni esdan chiqarmaymiz va kommentariyada mana shu bemorlarimizga shifo izlab kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirib qo'ying. Rahmat hammaga.